Xo'p, assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun sizlar uchun ko'pchilik so'ragan, kutgan video sababi komplekt apparatura, ya'ni $1000 $500 hozir sizlarga sifatli bo'lgan, ko'pchilik joyda nima deydi, sizlarga yordam bera oladigan mazza qilib ishlatish uchun tayyor komplekt qilib yasab hozir ko'ramiz. Narxlarini qancha chiqadi, nima qo'yadi, har xil variantlarni qilib ko'ramiz. Manzil Chilonzor metrodan ozgina yurganlarda 9 etashgandek o'tganinglar mana Soft Sound Music Shop bitta ko'rsatib yuboramiz. Hozir kirib ko'ramiz. Ketdik. Xo'p, hormaylar, charchamayapsizlarmi? Assalomu alaykum, hormaylar. Xush kelibsizlar. Xo'p, bizga komplekt apparatura kerak, ya'ni qimmat bo'lmasligi, $1000 dan pastroq bo'lishi kerak, $500 dan sal qimmatroq bo'lishi kerak, lekin moshni budjetli bo'lishi kerak. Чтобы 100 ta odam, 150 ta odamga bitta bor mikrofonni qo'yib yoki ma'ruzami, kichkina to'ychalarni bemalol o'tkazib kerakda. Bo'ladi, как раз o'zi klientimizga yozib, endi tayyorlab ko'rsatmoqchi edik. Yig'yapsizlarmi? Sizga ham shunaqa birato'la ko'rsatib bera qolaman. Xo'p. Bizda $850 ga 15 duyum заводской. Xo'p. Yaqinroq kelib ko'rsataylik bo'lmasa. 15 duyum elektrovoy, заводской. Mana orqalari bilan olishingiz mumkin. Mana. O'zimizda yasalmagan korpus. Ichida shu elektrovoy kolonкасы bor-da. Ha, shunaqa tunika rama bo'ladi. Alyumin rama bo'ladi. Driver pishalkachalari bor ichida. Bizda obunachilar ko'p qiziq. Necha watt beradi? O bir 500 watt nari berib beradi. Maksimum 500 watt beradi. Ikkitasi 1000 watt beradi bemalol. Bu maksimum 500 watt donasi beradi. 300 watt qabul qilsangiz. Buni komplektda ham bor, bunaqa komplektda ham bor. Hozir endi bu 12 duyum, bunisi 15 duyum. Farqi $100 gina. Ha, farqi $100. $100. Orqasida o'zining xarakteristikalarini yozgan. 8 ohmda, xo'p, parallel o'tkazib ham bo'ladi. Korpuslari mustahkam. Ko'rinishlari ham bejirim. Bu ancha ma'qul ekan. Xo'p, unga mo'ljallangan xo'p uslitel emas. Chamadonli bu. Bu chamadonli, ko'tarib yurishga qulay. Orqasida o'zining mikrofon uchun antennachalari bor. Xo'p, mana ikkita kolonka kiradi, ikkita mikrofonga alohida antennasi, pitaniyasi, ключатель yoqamiz. Bu necha watt beradi? Xo'p, bu kanaliga bir 300 wattdan 500 wattgacha beradi. Ha, zo'r ekan. 8 kanalli, mono. Bluetooth'lari bor, flashga o'qiydi. AUX'ga bor, xo'p, o'zining equalizerlari bor. 63 Hz dan 15000 Hz gacha oladi. Nizlari ham zo'r ekan, значит. Shuni hozir ishlatib ko'rmoqchimiz. Bu o'zining mikrofoni. Bu o'zining ichidan chiqadi. Alohida olib istadigan, zo'r ekan, mana qaranglar. Ikkita chiqadi bu mikrofondan. Ha, batareyasi yo'q shekilli. Ha, batareykalarni hal endi. Keyin misol uchun biz obunachilarimizga faqat mana shuni o'zini olmoqchi bo'lsa qanchaga berasizlar? Faqat o'zi $300 chiqadi. $300. Zo'r narx, lekin qaranglar, ko'tarib yuraverasizlar bemalol. Xo'p, yana bitta ma'lumot, bu kesi o'zi xo'p, biz sotyapmiz $120 dan mikrofon, shunaqa razmerdagi mikrofon uchun sotamiz, $120 turadi. Kesini o'zi. Bu yerda ham tayyor kesli aktivniy mikser olasiz, ham ikkita mikrofon. Qo'y, zo'r ekan. Qulaylikki ko'p. Bittasi tekshirib ko'raylik, keyin oxirida batareykalarni oldik hozir. Narx-navolarni iloji bo'lsa AUX qo'yib eshitib ham ko'rsak yaxshi bo'ladi. Bo'ldi. AUXda xolisiz telefonga ham olamiz, xolisiz keyin Bluetoothga ham olib tekshiramiz. Bo'lmasa Bluetoothga ulab qo'ya qolamiz. Mana bu batareykasi. Ikkinchi batareyka. Batareykalar sal eskiroq. Ha, yangi emas. Yaxshi batareyka qo'yish kerak bo'ladi. Xo'p. Mikrofoni. Tak, qaysi kanalda ishlaydi endi bular? Xo'p, mikrofonni o'zi alohida bo'lishi kerak, hozir olamiz. 8-kanal bo'lishi kerak hozir qo'yamiz. 8 mana. Xo'p, bunga ulaymiz. Iloji bo'lsa yaqinroqdan olib turaveramiz, chunki D 8-kanal option ochish kerak. D. Uni yoqish kerak shekilli qayerdandir, a? Hozir bilan Ha, bitta mana ko'rib olaylik. Zvukda iloji bo'lsa avtorskini buzmaydigan bez avtor. Bor. YouTube'da biz blokka tiqib qo'yishadi, chunki mayda sabablarga ko'ra aynan shu sizga maza qilib zvukini eshitamaydigan joyingizda paq aytadi, bo'ldi, yo'qda zvuk. Bez avtor deb yozib qo'ying. Yozdim, bitta shu qo'ydim. Tak, ketdikmi?
chastotali ekan. Eng anaqasi. Qani? Ha bu 15 dyum ha. Высокий hozir bitta menga qarab tursin. Bu высокийлari, высокий среднийsi вообще toza chiqyapti. Keyin men mikrofonni olyapti-da, bu общий davom olmayapti. Shuni hisobga olasizlar. Mikrofonni olyapti. Bu 15 dyum, 12 dyum. 12 dyum barib shirali, toza, zo'r chiqadi. Lekin 15 dyum maslahat beraman, ob'yem kattaroq bo'ladi-da, shu. Lekin yaxshi. Mikrofonni bitta ko'ramiz endi. Mikrofon bu tarafda. Gapirib ko'rasiz qani? Da. Nima deb bossak kerak menimcha? Da. Mikrofonni yoqmi? Yo'q. Lekin chastota endi yondi. Da. Qayerdan ekan bu? Pavza qilib turib topib olaylik. Ha. Da, ts, ch. I, e, a, ts, da. 12 rs. A, da. Reverlari, da. Tak, da. 5 rs. Aziz obunachilar, biz doim bu yoqdan 8 dan oxirgi kanallardan izlab, biz birinchi kanalda ekanmiz, unaqasi yo'q. Da, I, e, a. Asosiysi mikrofonlari yaxshi. Shu ma'ruza qilishga ham, boshqaga ham. Hozirgi kunda endi hamma joy fonogramma bo'lib ketdi. Fonogrammaga ham chotki deydi. Xo'p, ana endi narxlarni gaplashaylik. Qancha bo'ladi? 15 dyum bilan mana shu pult, mana shu mikrofoni qancha bo'ladi? 12 dyum bilan qancha bo'ladi? 15 dyum bilan xo'p, pult va kabellari 850 dollar chiqadi. 12 dyum bilan 750 dollar chiqadi. Komplekt o'sha mana shu shnurlar bilan, ha? Bu kabellari, xo'p, bu narx ichiga kiradi. Ikkita kolonka, aktivniy mikser, mikrofoni va kabellari. Bular kerak bo'ladigan. Shu AUX bilan bor, ha? AUX ham bor, qo'shib beramiz. Xo'p, aziz obunachilar, mana shu sizlarga 15 dyum, mana shu pult ikkita bo'ladi. Mana stoykasi ham qo'shdilar? Yo'q. Stoykasi yo'q. Agar stoykasi bo'ladigan bo'lsa, bir 900 ga ham ketadi. Shunaqa. Eng arzoni shunaqa. Undan qimmati ham qimmat bo'lib ketadi. Bu eng arzoni degani emas, bundan arzon narsalar ko'p. Chunki xo'p, firmaning sifati yaxshi, tayyor korpusda. Arzon narsa qilmoqchi bo'lishsa, arzonda 250 dollarga 15 dyum kolonka yig'sa bo'ladi. Ha, mana tepadagi. Ha, masalan, ular 250 dollar turadi. O'zimizning korpus yasalgan, kolonkalari yig'ilgan, hammasi qo'l bor. Aziz obunachilar, bu degani hech qaysi klient xafa qilmaymiz. Ozgina pullar yetmay qolsa, boshqasini ham, boshqa variantni ham qilib beraveramiz. Xo'p, mana 15 dyum, 12 dyum bilan xohlasa boshqacha 12 dyum arzonroq variantlari ham bor. Agar bu studiyani bizga qimmatroq qiladi desangiz, 4 kanalli yoki 6 kanalli ham qilib beraveramiz. Unaqa variantlar ham bor. Hech kimni xafa qilmaymiz. Bemalol telefon qilsanglar bo'ladi. Pastda nomerlarni qoldiraman. Yana bitta narsa bor, viloyatga chiqarib yuborishimiz mumkin. Agar sizga mana shu yoqdi menga desangiz, yoki ustutilni o'zini yoki komplekt variant desangiz, shu taksidan gaplashib beraveramiz. Pulni oldindan to'lab qo'yasizlar. Taksining pulini to'lab olib qolsanglar bo'ldi. Hammaga rahmat. Video yoqqan bo'lsa bitta like, podpiska bosib qo'yasizlar.